Buni tarkibida sanga mo'jizaviy tabletkasi yo'q. San xohlagan narsani yeysan, buni ichasan, bo'ldi, undan xalos bo'laman degan narsa yo'q. Ozdirib bermaydimi? Yo'q, nimadandir voz kechish uchun buni ichyapsanmi, demak, san dieta tushishing shart. Dieta qilmadingmi, bundan 5000 dona ichsang ham ta'sir qilmaydi. Ortiqcha vazndan oson xalos bo'lishni o'rgataman. Vazn yo'qotish uchun birinchi o'rinda to'g'ri ovqatlanish, yurish, 10 ming qadam loyihasini, oqsil moddalarni ko'proq iste'mol qilish va albatta sport bilan shug'ullanish kerak. Vazn yo'qotish uchun agar mabodo sport bilan shug'ullanmasangiz, qorin sohasini detoksikatsiya qilish kerak bo'ladi. Buning uchun detoks iste'mol qilib, bir oy davomida yog'larni eritsa bo'ladi. Organizmni detoksikatsiya qilayotgan paytda har xil ovqatdan yeyish mumkin emas. Detoksikatsiya jarayoni qachonki ishlaydi? Qachonki siz to'g'ri dieta qilsangiz. Agar mabodo тренировка qilishga sharoitingiz yo'qmi, uy atrofida har kuni 10 ming qadam loyihasiga amal qilishingiz kerak bo'ladi. O'shanda sizda yog' erish jarayoni kechadi. Organizm tozalashning eng oson yo'li bu albatta detoks. Detoks ichib yurgan paytda albatta dietaga rioya qiling. Bo'lmasam foydasi yo'q.